Abu Rayhon Muhammad ibn Ahmad al-Biruniy 973 yil Xorazmni poytaxti bo'lgan, o'sha davrlardagi poytaxti bo'lgan Koch shahrida dunyoga kelgan, oddiy oilada. Dastlabki ta'limni ustozi ibn Iroqdan oladi. Xorazmni Koch shahrida tadqiqot ishlari olib boradi. 16 yoshidanoq 4-5 ta kitoblar muallifi bo'lganligi haqida ma'lum manbalarda keladi. 995 yilda Ma'muniylar bosqini bo'lgandan keyin Xorazm Koch shahriga yurtdan chiqib ketishga majbur bo'ladi va 1009 yilga qadar shaharma shahar yuradi. Ayniqsa ko'proq Kaspiy dengizi atrofidagi Jurjon shahrida Qobus ibn Ismagr hukmronligi qilayotgan nimada yurtda tadqiqot ishlari olib boradi va 1000 yilda qadimgi xalqlardan qolgan yodgorliklar asarini yozib tugatadi. Bu Qobus ibn Ismagrga bag'ishlangan bo'ladi, o'sha davlatni rahbari. Keyin 1009 yilda yurtda tinchlik hukmron bo'lgandan keyin yana Xorazmga qaytib keladi. Ma'mun akademiyasiga o'sha davrda asos solingan bo'lib, Beruniy birinchi raisi bo'lib, o'sha yerdagi olimlar va tadqiqotchilar bilan juda bir gavjum bo'lgan, ko'plab tadqiqot ishlari olib borgan ilmiy markaz bo'ladi. Boshqa yurtlardan ham olimlar, tadqiqotchilar, ilm talabidagi shaxslar shu yerga oqib kela boshlaydi. Afsuski, 1017 yilda Mahmud G'aznaviyni bosqini tufayli olimlar G'aznaga olib ketiladi, bosib olingandan keyin G'aznaga olib ketiladi va u yerda 1017 yildan to umrini oxirigacha, ya'ni 1048 yilgacha Beruniy G'aznada qoladi. G'aznaviylar hukmronligi davrida yashab ijod qiladi. Bugungi kunda ham qabri Afg'onistonning G'azna shahrida joylashgan. Endi Beruniy asarlari haqida gapirilganda, Beruniy asarlari umuman uning kashfiyotlari fanning har bir sohasiga tegishli ekani aytiladi. Shunday emasmi? Albatta, akademik Krachkovskiyning ta'biri bilan aytganda, Beruniyni qiziqqan sohalardan ko'ra qiziqmagan sohalarni sanab o'tish osonroq. Aniq fanlarda bo'ladimi, xoh tabiiy fanlarda bo'ladimi, gumanitar fanlarda bo'ladimi, qaysi bir asarini yoki qaysi bir tadqiqotni olib qaraydigan bo'lsak, butun boshli bir fundamental tadqiqot ish ekanligi guvoh bo'lishimiz mumkin. Masalan, qadimgi xalqlardan qolgan yodgorliklar asari juda katta asar bo'lib, Beruniygacha ham, Beruniydan keyin ham bunday keng ko'lamli asar yaratilmagan, tarix sohasidagi asar deb qarashimiz mumkin. Hindiston asarini ham xuddi shunday deb aytishimiz mumkin. Javaharlal Nehru ta'biri bilan aytganda, Hind xalqi minnatdor bo'lishi mumkin bo'lgan kimsalardan bittasi Beruniy. Hindiston haqida Beruniygacha ham, Beruniydan keyin ham unaqa kitob yozilmagan deb e'tirof etadi Beruniyni ham, Beruniyni asarini ham. Bundan tashqari mineralogiya, saydana asarlarini ham keltirib o'tishimiz mumkin. Har biri alohida fanni bir fundamental tadqiqot ekanligini o'sha asarlarda ham yaqqol ko'rishimiz mumkin. Endi Abu Rayhon Beruniy globusni yaratgan deyiladi, Amerikani kashf qilgan deyiladi. U qilgan kashfiyotlar borasida yana nimalarni tilga olish mumkin? Abu Rayhon Beruniy hazratlarining kashfiyotlarini ikkiga bo'lish mumkin. Qo'l ixtirolari va aql ixtirolari, aql kashfiyotlari deb. Masalan, Amerikani borligini, shu Ummonning narigi tarafida quruqlik borligini aytganligi, taxmin qilganligi bashorati yoki yerning quyosh atrofida aylanishi, quyoshning yer atrofida emas, yerning quyosh atrofida aylanishi va hokazo va hokazo. Ko'plab shunaqa bashoratlarni ilmiy asoslab bergan bir qator kashfiyotlarni aql ixtirolari, aql kashfiyotlari deyishimiz mumkin. Endi qo'l ixtirolari, qo'l kashfiyotlariga globusni yasashi, yerni dumaloq shaklda ekanligini aytib va uni ko'rsatib berishi. Boya aytganimizdek, aylanasi 5 metr, balandligi 10 metr keladigan hajmdagi globusni yasashi, xaritani chizilishi, undan keyin usturlab degan asbob yasashi o'z tadqiqotlarini olib borish uchun, tarozular yasashi, o'lchash ishlarida haligi madallar, minerallar, qimmatbaho toshlarni, undan tashqari yulduzlarni, umuman osmon jismlarini kuzatish uchun o'zi teleskoplar ixtiro qilishini, buni qo'l ixtirolari, qo'l kashfiyotlari deb aytishimiz mumkin. Albatta, Beruniy hali aytib o'tganimizdek 995 yili Xorazmda g'alayonlar boshlanishidan oldin taxminan 20-22 yoshlar atrofida yer sharini shaklini yasagan, dumaloq ekanligini aytib o'tgan, uni aylanasini uzunligini aytgan,
hatto hayratlanarli darajadagi bugungi kun tadqiqotlari bilan solishtirsa 16.8 kilometrgagina farq qilar ekanda. Qarang, bu 1000 yil oldingi tadqiqot bilan bugungi zamonaviy uskunalar yordamida o'lchangandagi farq deyarli bir xilda. 16.8 kilometr nima degan bu gap? Juda bir xil tarzda. Aynan Beruniyni yana alohida e'tirof qilib aytadigan jihatlari, kashfiyotlari, umuman tadqiqotlarida o'zi yasagan asboblardan foydalanishi. Usturlop deymizmi yoki shu Sirrus yulduzini kuzatishdagi 16 yosh paytida o'zi yasagan nima teleskop deymizmi, yer xaritasini birinchi shakli deymizmi, shu globus yasalishi deymizmi. Endi bu qilgan kashfiyotlaridan, mana shu yaratgan narsalardan nimalar hozirga qadar saqlanib qolgan? O'sha g'alayonlar paytida globus ham, xarita ham, teleskoplar ham yo'q qilingan. Asrlar davomida bizgacha saqlanmagan endi. Lekin o'sha masalan Amerikani kashf qilishi, aynan u yerda Amerika bor demagan, shu nimani umuman ortida qandaydir bir quruqlik bor degan aytgan. Yevropa olimlari ham nima e'tirof qilishyapti. Agar kashfiyotchilar tojini kiydirish kerak bo'lsa, birinchi bo'lib Amerikani taxmin qilganligi uchun, borligini aytganligi uchun Beruniyga kashfiyotchilik tojini kiygizish kerak edi degan e'tiroflari ham mavjud. Undan keyin yerni quyosh atrofida aylanishini birinchi bo'lib aytgan. O'sha davrgacha quyosh yer atrofida aylanadi degan qarash mavjud bo'lgan. Holbuki undan 5-6 asr keyin Kopernik bu nimani kashfiyotni aytib, ilm jamoatchiligiga olib kirdi, lekin undan qancha vaqt oldin Beruniy hazratlari, Beruniy bobomiz yerning quyosh atrofida aylanishini, kalendarni, mana bu kabisa yillarni, ba'zi yillari fevral oyi 29 kundan, ba'zi yillari 28 kundan iborat bo'lishi hammasini hisob kitobigacha juda aniqlik bilan qo'yib ketgan. Bu aniqliklar qatorida yana boyagi misolni aytib o'tishga o'rinli deb bilaman. 16.8 kilometr juda hayratlanarli. Tadqiqotlaridan bizgacha yetib kelgan faqat kitoblari. Beruniydan 200 ga yaqin asar qolgan deb aytiladi manbalarda, lekin shu 60 yoshlar atrofida Beruniy hazratlari o'zi yozgan asarlarni ro'yxatini tuzgan. 78 yoshda vafot etganda, o'sha 60 yoshlarda tuzgan paytida 130lar chamasida keladigan asarlarni yozgan va men haqimda yozilgan asarlar deb uni ham ilova qiladi. O'z ustozi Ibn Iroq Beruniyga bag'ishlab 12ta asar yozgan. Abu Sahl Masihiy 12ta asar yozgan va boshqa zamondoshlari ham ozmi ko'pmi asarlar yozgan, o'shani ham batafsil ilova qiladi. Endi Beruniyni o'sha o'zi yozgan asarlariga o'zi tartib bergandan keyin 20 yilga yaqin yashagan davrini inobatga oladigan bo'lsak, yana uning yoniga asarlar qo'shiladi. Ba'zi manbalarda 160 dan ziyod deyiladi, ba'zi manbalarda 200 ga yaqin asarlar qoldirgan, yozgan deydi. Afsuski, bugungi kunda uni 30 ga yaqin, aniq sonni aytish biroz qiyinroq, 30 ga yaqin asarlarigina yetib kelgan, katta kichik asarlari. Shulardan eng mashhurlari qadimgi xalqlardan qolgan yodgorliklar, Hindiston, mineralogiya, saydana asarlarini aytishimiz mumkin, geodeziya, qonuniy masalalar asarlarini aytishimiz mumkin. Endi Beruniyning hayoti, qilgan ishlari borasida qaysi manbalarda o'qish mumkin? Beruniyning umumiy hayoti, uni faoliyati bilan bog'liq asarlarini o'z davriga yaqin davrda yashagan Nizomiy Aruziy Samarqandining Nodir hikoyatlar asaridan va o'zining asarlarida ham qaysidir ma'noda tadqiqotlarida ko'rsatishga harakat qilgan o'zi bilan bog'liq faoliyati bilan bog'liq voqealarni ham kiritib o'tgan. O'shalardan olishimiz mumkin. Beruniy she'rlar ham yozgan deyiladi. Mana shu she'rlar hozirga qadar saqlanib qolganmi? Albatta, Beruniy o'sha davrda yashab, o'zi boshqa asarlari kabi she'rlarni ham arab tilida yozgan, bugungi kunda tarjima qilingan, Irisov domla tarafidan tarjima qilingan, qasb hol shaklida yozilgan she'rlari mavjud. O'zini hayotidan xabar beruvchi, qanday oilada tug'ilganligi, bolaligi, yoshligi, ustozlari va o'sha davrdagi hukmron tizimlar,
haqida, masalan, Xorazmiy, Abul Abbos, Afriqiylar, Mamuniylar, u yoqda Qobusov, Vishmagir, bu yoqda Sulton Mahmud G'aznaviy barcha-barchalarini bilan kechgan jarayonlarni o'z she'rlarida aks ettirganligiga guvoh bo'lishimiz mumkin. Berning she'riyatiga nazar soladigan bo'lsak. Masalan, hali faxriya ma'nosida, o'sha xasb holiga faxriya ma'nosida to'rt qatorni keltirib o'tish joiz deb bilaman. Peshvolardan olg'a o'tdim jahd ila, men g'avvosu ilm bo'ldi ummonim. Xintdan so'ra mashriq aro qadrimni, mag'rib meni o'qir, yo'qdir armonim. Mag'ribu mashriqda shunday asarlar tarqalganligini, uning dongi tarqalganligini va qaysidir ma'noda o'quvchilari, shogirdlari, tadqiqot talab nimalari izdoshlari borligini faxr bilan o'z she'rida bayon etganligini ko'rishimiz mumkin bu yerda. Abu Rayhon Beruniy haqida gapiramizmi, Ibn Sino haqida gapiramizmi yoki Alisher Navoiy haqida gapiramizmi? Ilm fanga, adabiyotga qo'shgan hissalari nihoyatda beqiyosligi aytiladi va bir olimning, bir adibning, bir mutafakkir shoirning asarini bugungi kunda o'rganish uchun o'nlab, yuzlab tadqiqotchilar, adabiyotshunoslar o'z hayotlarini bag'ishlab yuborishlari haqida bilamiz. Buni qanday izohlash mumkin? Masalan, bir inson hayoti davomida shu qadar ko'p tadqiqotlar olib borganini, ya'ni o'sha davrda texnika rivojlanmagan, ilm fan rivojlanmagan bir davrda shu qadar ko'p kashfiyotlar qilganini nima bilan izohlash mumkin? Haqiqatan ham juda ko'p o'ylantiradigan, meni ham aynan o'sha savol ko'p o'ylantiradigan va hayratlantiradigan darajada bu ilmiy yangiliklar, kitoblar, kashfiyotlar yozganlarni o'zi, tabiiyki ular undan ko'ra 10 karra, 100 karra ko'proq o'qigan, qanday ulgurgan degan savol har bir olim, har bir tadqiqotchining oldida tursa kerak deb o'ylayman. Eng birinchi navbatda ilmga bo'lgan muhabbati nazarimda ularni ilmga bo'lgan muhabbati, o'z ishiga bo'lgan muhabbati. Manbalarda keladi, Beruniy yil davomida ikki kungina dam olgan deb. Sovet davri, yana o'sha davrga qaytadigan bo'lsak, Navro'z yilni boshlanishi va Mehrijon kuz bayram, bahorgi va kuzgi bayramlarda dam olgan deydi. Aslida boshqa manbalarda ta'kidlanishdi, ikkita hayit bayramlarida dam olgan. O'ziga kerakli bir yilga yetadigan shu bu bayramdan keyingi bayramgacha o'ziga yetadigan ozuqalarni yiqqan, kiyim-kechaklar, qiladigan ishlarni rejalashtirgan va shunday qilgan. Bularni hayotidagi har bir voqea ibratga yo'g'rilgan, bugungi kunda namuna sifatida foydalanishimiz mumkin bo'lgan va o'zimiz shunga harakat qilishimiz mumkin bo'lgan voqealar juda ko'p. Shulardan bittasi aynan Beruniyni hadislarda keltirilgandek beshikdan to qabrgacha ilmimizda hadisiga monand o'zini umrida o'shanga umri bilan misol qilib ko'rsatib ketgan hadis deyishimiz mumkin. O'lim to'shagida yotgan paytda tomog'i xirillab shu atrofida yaqinlari o'tirgan paytda do'sti narigi kasabadagi deb manbalarda keladi, narigi kasabadagi Balbalaji, qozi Balbalaji kelib holdan xabar oladi. Undan hol ahvol so'ragan paytda Beruniy hazratlari so'raydiki, meros ilmi haqidagi bahsli masala o'z yakunini topdimi? Qanday yechim bo'ldi deb so'ragan paytda shu holatdaya deb hayratlanib so'raydi Beruniy hazratlari. Men bu jon chiqayotgan paytda ham o'shani bilib ketishga harakat qiladi. Uni javobi undan ham hayratlanarli. Men bu masalani javobini bilmay o'lib ketganimdan ko'ra bilib ketganim yaxshi emasmi deydi. Valvalaji hazratni bu ahvolda ko'p urniqtirmaslik uchun va savoliga javob berish maqsadida birma-bir o'sha masalaning yechimini aytadi. Va oradan biroz o'tgandan keyin Abu Rayhon ibn Ahmad al-Beruniy hazratlari o'sha masalani xuddi qozi aytgandek so'zma-so'z yodlab olgan tarzda qayta aytib beradi. Va Valvalaji chiqib ketgandan keyin uydan ayollarni yig'i tovushlarini eshitgan edi degan ma'lumot berilgan. Bu shundan darak beradiki, Beruniy hazratlarini olamdan o'tganligini bilish mumkin bu yig'i saslaridan.